Assalamu alaikum rahmatullahi va barakatuh. Assalamu alaikum aziz obunachilarim. Bugun sizlarga Bulung'ur tumanidagi konditsionerlarni assalomu alaykum. Siz sog'lom yashaysizmi? Charchamasdan bardam bo'lsangiz, bitta ma'lumot berib yuborsangiz. Mana bu Avalon konditsionerlaringiz narxi qancha? Avalonlar 5000 100 ming so'm bo'ladi. 5000 100 ming so'm narxi. Narx kim plastik kim? Plastik. 12'lik nima? 12 watt idi mi? 12 hajmida bu. Ha, hajmi xonani kvadrat metriga qarab. Bu necha metrga, necha metr xonaga moslashtirib bo'ladi? O'rtacha 40 kvadrat metr xonaga mos keladi. A pastidagisi bu anusi ventilyator bo'lsa kerak. Komplekt ichkasi. Tushunarli. Az obunachilar o'tgan videoda sizlarga xolodilniklar barcha o'sha Artel texnika mahsulotlarini tanishtirib o'tdim. Ichkaridagi shu xolodilniklardan tashqari bitta vitrinli xolodilnik ekan, bu ham Artelnikmi? Buning sig'imi qancha? Buning sig'imi eng kattasida bu hozirgi litrovkaga qancha, mana bu kilovoyga qancha? Ularda modeli 52205 modeli. Bu 84 yarım kilogram ekan. Buning endi narxnomasi qancha bo'libdi bu? Narxiga 4800 so'm bo'ladi. Narx ham plastik ekan-da, ha? Demak, bu vitrinni ekan-da, bu restoran, magazinlar uchun. Tashqi ko'chaga qo'yiladigan. A bunaqa stirani mashina ko'rmagandim-ku o'tgan videoda. 6 kilolik. Ha, bu oldi tarafdan ochiladi-da. Bu avtomat, to'g'rimi? Sig'imi qancha buni? Kiloga 50 litr kiloga. 6 kiloluk, 60 litrlik. Narx pulga qancha? I plastika bir xil narxi, tafovuti yo'q. 2-3 xil bor, 1 metr bor, 1 metr bor, o'shanga qarab narx o'zgaradi. Garantiyasi 3 yilga, tafovuti, korobka dokument. Inventarisi qancha? Bez inventarisi qancha bo'ladi? Inventari bu 3500 ming so'm. 3500 ming so'm, inventarisi. Bez inventarisi. 3350 ming so'm. Nima qaysi qimmat bo'libdi endi? Inventar motorida, inventar ham kartochka, inventarisi. Ha, ekonom ekanda, ekonom rejim ekan, tushunarli. Demak, bu hozir Artel kan nima, sirani mashinasi pol avtomatda sig'imi 10 kilolik, 100 litr litrovkaga. Buni puli qancha bo'libdi? $1,800,000 Tan narx plastikka ham, i narx pulga ham. Bu mahsulotlaringizni dostavkasi bor, uyga eltib berish shahar bo'yicha, Bulung'ur tuman bo'yicha, shunday ham. Tushunar. Sizlarda keyin Artel konditsionerlar qancha u? Artel konditsionerlar. Bu yerda faqat Avalon bor ekan-da o'zi. 12 kilolik inventar. Ha, 12 kilolik u. Ha. Bu ham xonani hajmiga qarabdi-da. Tushunar. Az obunachilar, mana konditsioner narxlari bilan tanishib o'tdilaringiz. Video yoqqan bo'lsa, videoga bittadan like bosib komentariya yozib qoldirasizlar. Qimmatli vaqtingiz va e'tiboringiz uchun. Do'stim, sizga ham katta rahmat. Ishingizga baraka.